So'nggi 3 yil davomida Almatadagi tez 1 ning atrof muhitga chiqindilari deyarli 3 marta kamaydi. Bunga zangori oloviga o'tish tufayli erishildi. Gazlashtirish loyihasini Samruk energiya hisobdorlik jamiyati amalga oshirdi. Если раньше выбрасывали около 3000 тонн твердого. Avvallari havoga 3000dan ziyod qattiq maishiy zarralar chiqargan bo'lsak, hozir 800 tagacha kamaydi. Yiliga 360-380 ming tonna ko'mir yoqar edik. Hozir esa o'zingiz ko'rib turibsiz. Ko'mir ombori ustida maysa o'sgan. Покрыт земляным слоем, и там уже трава растёт. TES1 Almatining markaziy va sharqiy qismini isitib, issiq suv bilan ta'minlardi. Stansiya shahar ichida joylashgan. Shuning uchun zangori olovga o'tish zarur qadam edi. Yangi tartib TES xodimlari ishini ancha yengillashtirdi. Ko'mirning tashvishi ko'p bo'ladi. Uni yetarli kattalikkacha maydalash zarur. Chor atrofga esa qurum tarqaladi. Средний житель нашего города. Они где-то, наверное, сейчас Шахардаги ҳар бир фуқаро ўрташа олганда ойига тахминан 400-500 куб газ ишлатади. Соатига тахминан 0.7-0.8 кубдан тўғри келади. Биз эса ҳозир соатига 71 000 куб газ ишлатамиз. Шунча газ ҳажми 100 000 уйда ёниб туради. Около 100 000 домов надо, 90-100 000 домов, чтобы такое количество сжечь. Stansiya issiqlik quvvati soatiga 1203 gigakaloriya. Korxona 1350 ta 9 qavatli uyni ta'minlay oladi. Samruk Energo kelgusida Almatadagi TES2 va TES3 ni ham gazga o'tkazish niyatida.